Muhtar aka tarjimai hol bayonini to'xtatmadi. Armiyadan qaytib, Toshtuvga o'qishga o'tganidan buyon tuz nasibasi shu yerda. Ota bobosi qasab o'tgani uchun talabalik chog'larida uncha-muncha mol soyib turgan. Ya'ni 1-2 so'm ishlash uchun yakshanba kunlari yozgi ta'tilda hatto Ebboriya degancha boshqa kunlari ham darsdan vaqt chegirib qushxonada qassoblarga yordamlashgan. Keyinchalik shahar qushxonasining katta qassoblardan biriga aylangan. Agar vaqti bo'lsa, bir kunda 10 ta molni ham soyib, saranjomlab do'konlarga yuborishga kuchi yetardi. Bora-bora uni talaba emas, puldor qassob sifatida taniy boshlashdi. O'qish o'lda-jo'lda qolib ketganidan keyin nima bo'lardi? Universitetdan haydashdi. To'xta Muxtor dedi Nazar aka. Menda og'zaki nutq yo'q, shuning uchun senga topshirdim. Tartib bilan gapir jo'ra. O'qishdan haydalishimdan avval bir uyga borgandim. Hammasi o'sha uyga bog'liq-ku. Tavba. U ofitsiyantga qaradi. Nazar aka hayotida ro'y bergan voqeani kechki ovqat ustida tinglar ekanman. Meni goh detektiv yozuvchi, goh jurnalist, goh shoir o'rinda ko'rayotgan ikki hamtovoqqa nega bunchalik kerak bo'lib qolganimga hamon to'laligicha angla olmasdim. Muxtor akaning hikoyasida shunaqa bir voqeaga gal keldiki, hafsalam pir bo'ldi. Bu isqvorlikka oid emas, balki arvohlar, ins jinslar haqidagi qo'rqinchli alaqsirashga o'xshardi. Mana Muxtor aka hikoya qahramonining oldida so'zlab bergan o'sha voqea. Oqshomlarning birida Nazar aka kvartirasiga xomush holda qaytayotganida daraxt tagida o'tirgan bir odam chaqiradi. Menmi? Hayron bo'ldi Nazar aka. Ha, sen dedi begona kishi imlab. Ho'kizlarni dumalatib yurgan, buning ustiga o'qishdan haydalish arafasida alamzada holga tushgan bizning qassob sharti ketib parti qolgan kishini qoshiga borib, "Nima gapingiz bor?" dedi o'dag'aylab. Kishi o'tirgan o'rnidan turib qo'l uzatadi. Uning o'ng qo'lida boshmoldoq va ko'rsatkich barmoqlar o'rtasidagi yumshoq joyda katta kon ko'zning, xuddi tirik odamning ko'zidagi ko'zning tatirovka qilingan rasmi bor edi. O'qishdan haydashmoqchimi deb so'raydi u ko'zlarini yiltillatib, og'zi iljayishga monand g'alati qiyshayadi. Sizga nima deydi? Nazar aka yanada asabiylashib. Sen qushxonada ishlaysan. Tamshanadi kimsa. Universitetda ikkinchi kursan. Kvartirang anavi oq uyning ikkinchi qavatida. Ko'rdingmi? Ancha narsani bilaman, chunki men bir dov yurak qassob axtaryapman. Ko'zlari odamnikiga o'xshash molni so'yishing kerak. Tushunyapsanmi? Bugun kechasi shahar chekkasidagi hovliga olib boraman. Boshingga qop kiydiraman. Qayerda kimnikiga borganingni bilmasliging shart. Meni tovlamachi deb gumon qilma. Molni so'yishing uchun oldindan haqqingni 10 baravar qilib beraman. Rozimisan? Nazar aka g'alati kimsaga bir ko'z tashab oldi-da, xulosa chiqarishga bosh qotdi. Kasal desa kasalga, sog' desa sog'ga o'xshamaydi. Bir ko'ngli otasi qatori tentak so'zlaguvchining peshonasiga bir chertib, yo'lida ketaverishini o'ylasa, yana bir ko'ngli qiziqadi. Ko'zlari odamnikiga o'xshash molni so'yish uchun ataylab men haqimda surishtirgan, ma'lumot to'plagan, yo'limni poylagan bu odamning siri nimada? Fikr xayollari sochilib ketdi. Qasabxonadagilar hazillashmoqchimi? Qaysi ahmoq men bilan o'ynashmoqchi? Fakultetdagi mojarolardan so'ng qanaqa asabiylashib yurganimni bilishmaydimi? Yoki ro'paramda iljayib turgan nusxa chindan telbami? Telba ekan aytgan pulini topib bera olarmikan? O'ylanib qolding. Savolomuz qarab so'radi sirli kimsa. Hovlingizga boshimga qop kiyib bormayman dedi Nazar aka. Shunda kimsaning ko'zlari yanada yiltillab, boshini chayqab, "Meni hovlim emas, meni hovlim emas" deb takrorlaydi. Unda ayting, hovlining nima siri bor? Mol o'rniga odam nazarda tutayotgan bo'lsangiz, meni qotillikka boshlaganingiz uchun hammangizni so'yaman. Do'q uradi Nazar aka. Birinchidan hech qachon odam o'ldirmayman. Agar tentaklik qilmasa, ikkinchidan meni qotillik tugul, oddiy tovlamachilikka aralashtirganlarni ham ayamasdan o'lasi qilib do'pposlab, terisiga samon emas, yog'ochning qirindisini tiqib, tirikligicha milisaga o'zim topshiraman. Qasam ichib aytaman, hech qanday tovlamachilik emas dedi kimsa qo'lini ko'ksiga qo'yib.
Men ham qasam ichaman. Siz aytayotgan uy egalarining sirini sotmayman. Qaysarlik qildi Nazar aka. Boshinga qop kiyib borib molni soyasan deb kallamni qotirguncha inson tushunadigan tilda insonga o'xshab gapiringda. Men ham yosh bola emasman. Siz ham aytasizmi yoki yo'qmi? Uy nozik bir odamnikida biroz bo'shashadi kimsa. Jinoyatchilar makoni emas. Odam podam o'ldirmaysan. Ko'rib turibman, halol qossobning qishloqdan kelgan halol student o'g'lisan. Mening ham es-hushim joyida. Birdan bir sir, o'sha so'yiladigan mol, u buzoqchalik vaqtida o'z oyog'i bilan kelib qolgan. Hovrida katta bo'lgan. Keyinchalik bu molning odamga odamday qarayotganini uy egalari seza boshlaydilar. Oxirgi vaqtlarda nigohini ko'rganlar borki, eti jimirlab kalimasini qaytaraveradi. Bir kuni yarim kechasi molxonada kimdir g'ong'or-g'ong'or gaplashayotganini eshitib qoladilar. Uy egalari fonar yoqib ichkariga kirsa, moldan boshqa hech kim yo'q. Mol gapirayotgan ekanmi? Masxaromuz kuladi Nazar aka. Mol emas dedi kimsa, lekin boshqa hech zog' yo'q. Birorta tirik jon ko'rinmasdi. Mol o'zi bilan o'zi gaplashayotgan ekanda, yana kuladi Nazar aka. Chidolmagan kimsa yosh qassobning yoqasiga shartta yopishib ustimdan kulma yaramas bola. Maymun o'ynatayotganim yo'q. Bo'lgan voqeani gapirib, molni so'yishga qassob axtarib keldim deydi. Nega endi siz axtarib, qassob men bo'lishim kerak ekan? Nazar aka yoqasini xalos etib, kimsani siltab tashlaydi. Otam tengi ekaningizni hurmat qilib indamay turibman. Bo'lmasa bir urib, jag'ingizni maydalab qo'lingizga tutqazib qo'yardim. Faqat sen so'ya olasan. Boshqa gapni gapirma. O'jarlik qildi kimsa. Nega endi men tushuntirib gapirasizmi yoki yo'qmi? Mushtini tugdi Nazar aka. Sen xob degan uka, yalindi kimsa. Men o'z fikrimni aytaymi? Mol oddiy hayvon, uy egalari sal vahimachiroq, irimchiroq. Har xil bo'lmag'ur afsonalarga ishonadiganlardan xolos. O'zing o'ylada, hech zamonda mol ham gapiradimi? Pulini olda, so'yib tashlayvermaysanmi? Bo'pti, pulini bering. Bir qarorga keldi Nazar aka. Kimsa har bir cho'ntagidan bir siqim pul chiqarib, sanashni buyurdi. Pullar o'z davridagi ancha qadrli qizil 10 so'mliklar va ko'k 5 so'mliklar edi. Nazar aka sanamaydi. Uy egalarini ko'rsam bo'ladimi deb yana bir marta qattiq ohangda gapirgan zahoti kimsa qo'l siltaydi. Qo'ymading, qo'ymadingda. U universitetda domla deydi. Seni taniydi. Ko'rsang sen ham taniysan. Hovlisida g'aroyib mol boqqanini 10 yildan beri bitta moldan qutula olmay yashaganini birov bilishni istamaydi. Eshitganlar xuddi senga o'xshab ustidan kulishi mumkin. Mumkin? Undan ham battari. Domla partiya a'zosi. Bitta qoramol dotsentning masalasini hal qilib qo'yishi hech gap emas. Universitetda o'qiysan, bularni mendan yaxshi tushunasan. Hozir moli ular holda yotibdi. 3 oydirki joni chiqmayapti. Borasanda bo'g'ziga tiq tortasan, qo'yasan. Biz seni yaxshi bilamiz. Boshqa qassob axtaradi deb xomtama bo'lma. Men haqimda domla ma'lumot bergan ekanda dedi Nazar aka. Ha, tan oldi kimsa. U holda puli kerakmas. Aqchalarni qaytardi Nazar aka. Meni o'qishda qoldirsin. Xizmat bizdan. Kimsa sovuqda turgandek junjukib burnini tortdi. Tatirovka qo'lini uzatdi. Besh tashla. Nazar aka qo'l tashlaydi. Muxtor akaning hikoyasi nuqtaga yetgach, qarshimda o'tirgan Nazar akaning chap qovog'i pir-pir uchib, gavdasini xiyol ko'taradi. Muxtor dedi u choynakka qo'l cho'zib. Esingdan chiqibdi. Men unga qo'l berganim yo'q. Oradan 20 yildan ziyod vaqt o'tdi. 100 yil o'tsa ham esimdan chiqmaydi. Men unga qo'l bermadim. Jurnalist ukamga meni hayotimni noto'g'ri qilib gapirmayanda, men undan o'sha kuni qo'lidagi tatirovka haqida so'raganman. Keyin qarg'ish urgan uyga bir o'zim boraman demaganman. Aka, men hayotingizni baribir zo'r hikoya qilyapmanmi? Ochiq ayting dedi Muxtor aka. Keyin bu jurnalist ukamiz shusiz ham diqqat bilan tinglayapti. Qotilni topib beradi, ko'rasiz hali. Qotillikni topib beramanmi? Meni ovqatim bo'g'zimga tiqildi. Iye, qanaqa odamsiz Muxtor aka? Men bir bechora jurnalistman.
qotil topadigan isqvor emasman-ku akajon. Nazar akaning boshiga talabalik chog'ida tushgan voqeani qiziqish yuzasidan tinglayotgandim. Ammo voqea qiziq ekan. Biddillamasangiz-chi dedi muxtor aka. Mana roparamizda Nazar aka soppayib umidvor o'tiribdi. Chorak asr ilgari bu kishi qandaydir tentakroq kimsa bilan alaqanday sirli hovliga borib mol so'ygan. Qotillik o'shanda bo'lgan. Siz endi qotilni topishda yordam bering demayapman. Shuncha yil o'tgandan keyin qotilni qay go'rdan topasiz? Qani ovqatdan yeng. Ana bundan iching. Quloqingiz menda bo'lsin. Mol so'yish voqeasi aslida katta bir jinoiy ishning chorak asr ilgari boshlangan kichik devorchasi edi. Choy iching. Menga piyola uzatdi Nazar aka. So'ng Muxtor akaga o'qraydi. Davom et. Muxtor aka hikoyasiga yana jon kiritdi. Sirli kimsa Nazar akaga tasirovkali qo'lini uzatib, besh tashlashni so'raydi. Shunda Nazar aka uni qo'liga qarab, odamni ko'zini tasirovka qilganingizga qaraganda tilsimli qora molga aloqangiz borov deydi xuddi hozirgidek qovoq uyib. O'lay agar bu bir tasodif. Varkutada 40 yil avval chizdirganman deb javob beradi kimsa. Nazar aka yolg'iz boraman demagani ham rost. Bo'ladigan gapni eshting dedi Nazar aka. Kvartiramdagi kursdoshim ham men bilan birga boradi. Boshiga qop kiyib, aloqayoqlarga lokkillaydigan ahmoq emasman. Bolta bilan bir urib o'ldirmasliklaringa qani kafolat? Kimsa o'z fikrini aytadi. Seni o'liging bizga nima kerak? Joningda birovni qasdi bo'lsa ayt. Ijara xonangdagi kursdoshingni birga olib keta olmayman. Agar shubha o'ting so'nmasa mayli u bilan yuzma-yuz gaplashaman. Cho'ntagimda suratim ham bor tashlab ketaman. Mabodo sen qaytib kelmasang, kursdoshing Melisaga xabar beradi. Suratimni ularga ko'rsatadi. Kelishdikmi? Hammasi haligi kimsa aytgancha bo'ladi. Kursdoshi bilan uchrashtirib chiqqanlaridan so'ng bog'cha orqasida Nazar akani boshiga qop kiydirib, tomog'ini bo'g'maydigan qilib chirmab bog'laydi. Ko'p o'tmay bir mashina to'xtaydi. Yo'l bo'yi haydovchi ham kimsa ham bir og'iz gaplashmaydilar. Nazar aka mashina Jiguli ekanini bildi. Universitetda qaysi domlani Jigulisi bor? Fakultetda 2 universitet bo'yicha 9-10 ta atrofida kimlar partiya a'zosi? Buni ertaga 1 soatda aniqlash mumkin. Partiya a'zosi bo'lmoq Jigulida yuradigan domlalarning qaysi birlari shahar chekkalarida hovlida yashaydi? Xo'sh, ittifoqo Nazar aka miyasini bunaqa tarzda ishlatishdan to'xtatdi. Axir hovli egasini hozir topish unga ne darkor? Uyida odamga o'xshab tikiladigan, kechalari gapiradigan sigiri u yoqda tursin, uch boshli itiyu tuxum tug'adigan mushugi bo'lmaydimi? Muhim universitetdan haydalib ketmasam bas. Domla dedi Nazar aka haydovchiga, men erkakman. Sizning siringiz bilan meni ishim yo'q. O'qishda olib qolish uchun gapingiz o'tadimi o'zi? Qancha so'rasangiz beraman. Tarjimai holimni bilarkansiz, yana ba'zi ma'lumotlarni aytib o'tsam degandim. U domla emas. Yollanma, kirakash. Begona odamga o'zing haqingda ma'lumotlarni bermaganing yaxshiroq. E'tiroz bildirdi kimsa. Balki domladir. Ishonmaydi Nazar aka. Sirli ishga ko'p odamni jalb etish xavfli. Taksichi, talaba va siz. Qisqasi, o'zim haqimda shuni aytmoqchimanki, domla meni otam oddiy qishloq qassobi, topgani bolalariga yetmaydi. Shunda ham o'qib, intilib Toshkentga keldim. Boshda yaxshi baholar oldim. Zamon borgan sayin o'zgarib boryapti. Xato qilganimni tushundim. Men qassobman. Universitetni bitirsam ham baribir qassob bo'laman. Bo'lganda ham shaharning eng oldi qassobi. Shunga qaramay o'qishdan haydalish sharmandalik. O'qishga o'tishimga otam zig'ircha yordamlashmagan bo'lsa ham, universitetdan ketib qassobchilik qilayotganimni eshitsa, bir marta padari buzrugvorimni o'ldirgan hisoblanaman. Domla jon bera olmay qiynalayotgan sigiringizni so'yaman. Gap yo'q. Bundan keyin faqat bo'sh vaqtlarimda qassobchilik qilib yaxshi o'qiyman. Pul topishga o'zimni urib, xatoga yo'l qo'yganimni juda yaxshi tushunib yetdim. Kelajakda qassob bo'laman deyapman. Hozir esa studentmanmi, studentligimni qilay. Faqat haydalib ketmay iltimos.
Bitta mos o'yish bilan o'qishda olib qolishingizga ishonmaganim uchun gapiryapman. Domla o'qishini rektordagilar orqali hal qiladi deydi kimsa. Va'dami va'da. Hozir sen taksichini Domla deb gumon qilib, bekorga og'zingni og'rityapsan. Domla shunday odamki, aytganini albatta qiladi. Nazar aka nimalar demasin. Haydovchi miq etmaydi. Nechta chorahadan o'tdi, qayoqlarga burildi. Boshiga qop kiydirilgan talaba eslab qololmasligi tayin edi. 40 daqiqacha yo'l yuradilar va nihoyat bir hovliga kirishgach, darvozani yopadilar. Kimsa Nazar akani bilagidan tutib yo'l boshlaydi. Go'ng va yemish isi tutgan molxonaga kirganlarida eshik tashqaridan qulflanadi. Kimsa Nazar akani boshini qopdan xalos etadi. Nazar aka oyoqlarini uzatib yotgan qora sigirni ko'radi. Jonvor o'lim oldidan zo'rg'a nafas olardi. Tumshug'ini oxir tagiga tiqqani go'yoki ko'zlardan yashirayotgandek tasavvur uyg'otardi. Ko'zlari odamnikiga o'xsharmikan degan o'yda Nazar aka oxir tomon yurganida mol birdan boshini boshqa yoqqa burdi. Sharpamdan cho'chib ketdi degan xayolda Nazar aka narigi tarafdan yaqinlashdi. Yo al-Hazar, mol somon uyum sari talpinadi-da, tumshug'ini yemish orasiga tiqishga urinadi. Qanchalar ajablanarli bo'lmasin, qari sigir rostdan ham ko'zlarini yashirishga harakat qilayotgandi. Pichog'ingda ol qassob yigit, amr etadi kimsa. Senga maslahatim uni ko'zlarga qarama. Ko'rmayapsanmi? Ko'zing bilan ko'zi to'qnashishini o'zi xohlamayapti. Nazar akani sovuq ter bosdi. Ammo ortga yo'l yo'q edi. Avvaldan tayyorlab qo'yilgan arqon bilan molning oyoqlarini yaxshilab bog'laydi-da, ko'zlariga qaramagan holda bismillohni aytib, bo'g'ziga pichoq tortadi. Mol ko'p ham tipirchilamaydi. 2-3 oyoq silkib jonini topshiradi. Nazar aka qora terga botib ketgan bo'lsa ham, peshonasini artishga kuch topa olmaydi. "Rahmat senga," deydi kimsa. Shu lahzada Nazar aka molning ochiq qolgan ko'zlariga ko'z tashlaydi-da, "Tavba, tavba bu ko'zlar, haqiqatan odamning ko'zlari. Hatto kipriklari ham go'zal bir xotinniki kabi edi." Nazar aka tushunadi. Kimsaning qo'lidagi tatirovka oddiy odamniki emas, go'zal bir ayolniki. Qotillik qilgandek o'zini nihoyatda aybdor va qonxo'r his etadi. Es-hushini to'plab, sinchiklab qarasa, sigir molxonaning bir burchagiga ko'z qadab o'lgan ekan. U yoqda nima bor deb Nazar aka buriladi. Paxsa devor orasida osilib turgan temir halqani ko'rgach, beixtiyor yuradi. Kimsaning hayhaylashiga ham qaramaydi. Hikoyamni eshitib, "Bu bir afsona deb o'ylayotgandirsiz, jurnalist." "Yo'q, hamma ko'rguliklar Nazar aka hayotida shu yerdan boshlanadi." "Nima ekan temir halqa demoqchimisiz?" Paxsachilar devor orasiga chuyan haykalni ko'ndalang qo'yib, ustidan paxsa urib yuborishgan ekan. Haykalning tumshug'i devor orasidan chiqib qolgan. Xoh ishoning, xoh ishonmang, bu qorni bilan yotib olgan sigir haykali bo'lib, temir halqa burnidan o'tkazilgan ekan. Pachoq haykalning faqat ko'zlari yaxshi saqlangan bo'lib, hozirgina so'yilgan molning ko'zlaridan aslo farq qilmas ekan. Qayerga kelib qoldim deb Nazar aka to'polon ko'taradi. Molxona tashqaridan qulflangani uchun ochib bo'lmasdi. Biroq Nazar aka kimsani itarib yuborib, kichkina darchadan hovliga muralashga muvaffaq bo'ladi. "Bilasizmi, u hovlida nimani ko'rgan?" "Nimani deb yubordim men?" "Kattakon tut daraxtini," javob berdi Muxtor aka. "Keyinchi?" Nazar aka oyoq uchida turib, hovlini yaxshilab ko'rmoqchi bo'ladi. Hikoyasi davom etadi Muxtor aka. Afsuski darcha ancha tepada joylashgandan, aylanasi mushuk sig'adigan tuynikdek edi xolos. Hovlida bitta chiroq yoniq, uy tomi shifrlangan, tarnov o'rnatilgan, to'q sariq rangdagi fanerli. Bunaqa hovlilar ko'p. Nazar aka ertasiga axtarishni boshlasa ham, minglab hovlilarga kirishiga to'g'ri keladi. Bunaqada tentak bo'lib qolardi. Boya aytganimdek, hovlini axtarish Nazar akaga kerak ham emasdi. "Uka, shuning uchun seni boshdan ogohlantirdim," deydi kimsa. "Bu molni uy egalari g'aroyib hisoblaydi.
Biz kutgandek sen uni soya olding. 3 oy avval kelgan qassob to'satdan o'lib qolgan. 2 oy burun kelgan hozir jinnixonada. Seni qoni qaynoq studentsan, yoshsan. Mana eplading. Kel, boshingga qopni kiydiray. Kvartirangga yaqin joyga mashinada tashlab ketamiz. Tez orada o'qishdagi muammolaring hal qilinadi. Nazaraga darchadan yana bir marta qaraydi. Bu safar tut shoxlari ortida porlayotgan olisdagi qizil chiroqqa ko'zi tushadi. U aeroport atrofidagi mayoqlarni eslatadi. Nazaraga o'ylaydi. Hovlini topish qiyin emas. Universitetdagi qaysi domlaning aeroport tomonda hovlisi, hovlisida molxonasi va kattakon tuti borligini surishtiraman. Uy egasi domla ekani yolg'on chiqmasa, shu topda o'zini yanada yomon his qiladi. Hadimay xussiz yiqilmasa go'rga edi. O'zidan avvalgi qassoblar holiga tushmaslik uchun boshini qopga tutadi. Uni molxonadan chiqarib mashinaga o'tkazishadi. Darvoza ochiladi va mashina ko'chaga yuradi. 15 burilishlar u svetoforlardagi to'xtashlardan so'ng tormozlanadi. To'shukka deydi kimsa eshikni ochib. Nazaraga zo'rg'a oyoq bosadi. Kimsa uni yo'l chetiga suyab borib, beton to'siq ustiga o'tirg'izdiradi. Qopni ipi tugilib qolibdi. Hozir mashinadan qaychi keltiraman, deydi kimsa. Biroq mashina eshigi qarsillab yopilgani va motorning vang'illagani eshitiladi. Nazaraga tugunni bir amallab yechib, qopni boshidan yulib olganida, qorong'u kechada yakka yolg'iz o'tirgan edi. Na kimsa, na mashina bor. Ijara uyiga amallab yetib kelgach, o'zini kravatga tashlaydi-yu, 3 kun alaxlab yotadi. Qishloqqa xabar berishadi. Otasi bir oy shifoxona ergashtirib yuradi. Tayinli tashxis qo'yilmaganidan achchiqlanib, o'g'lini yetaklab viloyatga jo'naydi. Kimdir kasallikni eskilik ekanini aytadi. Otaning sayi harakatlari bir chetda qolib, jilovni ona egallaydi. Nafasi o'tkir mollalarga o'qitadi. Folbinlar xosiyatsiz joyda mol so'yganini bashorat qilishadi. Sirli hovlidagi voqea hammadan sir tutib kelinayotgan edi. Foldan so'ng ham Nazaraka u haqida og'iz ochmaydi. Otasi bilsa, qastobchilikdek kasbini shubhali odamlar manfaatiga xizmat qildirgani uchun bir umr xafa bo'lardi. Bu orada Nazaraka o'qishdan haydaladi. Kasallik tufayli o'qishni tashladi deb halqa hisobot beradi. Qishloqda kasal bo'lib yotgan kunlarning birida yarim kechasi nimaningdir shtirlashdan uyg'onib ketadi. Deraza ochiq, parda yengil shamolda hilpirar edi. Nazaraga derazadan bosh chiqaradi. Makka juhorizor ichida kimdir uy tomon sekin, ammo qo'pollik bilan yaqinlashib kelmoqda edi. Kelayotgan mavjudot odam emasligini fahmlab, shkafni ochdi, otasining qassob pichog'ini oladi. Shunda haligi mavjudot ham makka juhoridan boshini chiqaradi. Bu o'sha edi. Sirli hovlidagi so'yilgan qora sigir. Sendan qutulamanmi yoki yo'qmi? Xitob qildi Nazaraka. Va derazadan sakrab tushib sigirga hamla qiladi. Jonivor makka juhorlarini shtirlatib qochadi. Nazaraka Afrika changalzoridagi yovvoyi ovchilardek quvadi. Makka juhorizordan keyin sabzi dalasi boshlanadi. U yerdan ham quvlashib o'tadilar. Katta ariq ko'ndalang bo'ladi. Sigir misoli kiyikdek sakrab o'tadi. Nazaraka esa Xitoy kinolaridek kunfu ustalari kabi havoda yengil uchadi. Oraliq masofa borgan sari qisqarardi. Kimningdir tomorqasidagi sim to'r burchagidan yo'l topa olmay to'xtagan sigirni Nazaraka qaytadan bo'g'izlaydi. Yo'q, unga shunday tuyulgandi. Aslida afsonaviy sigir allaqachon so'yilgandi. Bunisi qo'shnining oddiy sigiri edi. Qonsiragan yosh qassob o'z chanqog'ini qushi boshidan uchgan holda qondiradi. Qishloqqa keksalari nazar qassobchilik qilmasa kasb kasalligi bir falokat keltiradi deydilar. Shu Nazaraka qassobchilikka kirishadi. Toshkentga qaytib, qushxonalardan kechayu kunduz tinim bilmay ishlaydi. Pul orttiradi, o'zi qushxona ochadi. Endilikda bozorlarda o'zining go'sht rastalari bor edi. Qo'l ostida o'nlab qassoblar ishlaydigan biznesmen keyinchalik kolbasa sex ham tashkil qiladi. Saltanatida bir kunda 50 talab mol so'yilgan vaqtlar keladi.
Oradan o'tgan shuncha yil mobaynida Nazar akaning oilaviy hayoti qanaqa bo'ldi deb qiziqayotganingiz aniq. Hikoyani yanada sirli, yanada achinarli qismiga keldi. Ota-onasi Nazar akani Toshkentdan chaqirtirishib, qo'shni qishloqda yashovchi Mullaning Arofat ismli qiziga uylantirishadi. To'ydan so'ng kelin-kuyov Toshkentga jo'nashadi. Arofat yanga akamizga ikkita qiz tug'ib beradi. To'ng'ichining ismi Zumrat, kenjasiniki esa Muslima edi. Hademay 20 yil o'tadi ketadi. Qizlarning bo'yi yetadi. Qizlar hozircha o'z yo'liga. Gap ular haqida emas. Faqat bir jihatdan aloqador, aniqrog'i beayib sababchilar. Nazar aka o'g'il farzand haqida ko'p o'ylar edi. Ayrim kishilar kabi u o'g'ilsizlikni katta baxtsizlik hisoblardi. Bunday olib ko'rsak, ikkita qiz tugul, bitta qiz bilan ham odam baxtli yashashi mumkin. Xudo ikkita o'g'il bersa, shunda ham armonli o'ylar Muxtor akaning hikoyasini Nazar akani g'azabnoq yo'tali to'xtatdi. Odatda men hikoyamga o'z fikrimni ham qo'shishim kerak edi. O'pkaladi Muxtor aka. Qo'sh, lekin chaynalma. O'qraydi Nazar aka. Meni hayotimni jurnalistga baribir chuvalashtirib gapiryapsan. Uylanganimdan keyin ikki qizlik bo'ldim. To'g'ri, go'sht rastalari ochdim. Bu ham to'g'ri. Xato joyi shuki, qizlarimni bo'yi yetganida men hali kalbasa sexi ochmagandim. Rastalarga go'sht tarqatib yurganimda hayotimda bir voqea yuz bergan. Bu voqea boshqalarga bog'liq bo'lgani uchun senga aytganman. Sen bunga ayt. Shu payt ofitsiant 3 ta likopchada tovuq keltirdi. Bo'shab qolayotgan aroq shishasi yonida ochilmaganiga o'qraydi Nazar aka og'ir o'yga tolgancha. Aftidan u 7 o'lchayotgandi va aytadigan zum o'tmay tiliga chiqarmoqchi edi. Hurmat yuzasidan kutdik. Muxtor, bas dedi u, to'xtatamiz. Gapirmayman. Chala hikoya meva bermaydi Nazar aka. Xotinimni o'ldirganini qisqacha aytib qo'ya qol. Qo'l silkidi sobiq qassob. Iltimos, o'zingdan har balo qo'shma. O'g'il farzand haqida meni fikrimcha sen o'ylaganchalik emas. Arofatning ham katta ayiblari bor. Yana uylangan ekanman, ko'rkurona. Meni ayblashing nima keragi bor? Yangamning ayiblari haqida aytmagansiz. Bilganim ikkita qiz tuqqanlari. Bu ayib emas, gap qo'shdim men. Nazarimda mavzu odamgarchilik qobiqlarini yorib chiqmoqda edi. Ayol 9 oy qornida ko'tarib yurgan farzandi tug'ilgach, uning qiz ekani uchun qanday aybdor bo'lishi mumkin? Buning uchun onani diniy, tibbiy, jinoiy, axloqiy javobgarliklardan qaysi biridir ayblash insoniylik mezonlariga to'g'ri kelarmikan? Qolaversa, sobiq qassobning xotini o'ldirilgan ekan. Mavzu nihoyatda jiddiy. Men jiddiylikni insoniylik bilan jilovlab olishim kerak edi. Nazar akaning birinchi xotini Arofat yanga o'ldirilmagan, u tirik dedi. Muxtor aka menga qarab, qiz tuqqani ayib emas. Fikringizga qo'shilaman. Shuning uchun qizlarni beayib sababchilar dedim. Qizlari balog'atga yetgach, Nazar aka boshqa ayol bilan tanishib qoladi. Ikkinchi xotini bozorda ko'kat sotish bilan shug'ullanuvchi, to'ladan kelgan ko'hlikkina qiz bo'lib, yoshi 25larga borib qolganiga qaramay turmushga chiqmagandi. Kimdandir yashirib, kimlardandir to'yga aytib, nikoh bazmi o'tkazdilar. Bu yanganing ismi Mahliyo edi. 3 yil yashadilar. Farzand bo'lmadi. 2 yil muqaddam Nazar aka kalbasa sex ochadi. Yolg'iz kampir bilan istiqomat qiluvchi, yaqinda yeridan ajrashgan Zarina ismli beva kelinchak tashkilotda ishlardi. Nazar akani unga ishi tushdi. Ish yuzasidan bir necha marta tashkilotga uchrashdilar. Zarina husn jamol bobida minglab tenxurlarini changida qoldirib ketadigan go'zal edi. Eri ham aynan chiroy masalada rashk qilib talog'ini bergan ekan. Shaxsiy hayoti 20 ga ham kirmay barbod bo'lgandan kuygan Zarina shahardagi uzoqroq qarindoshi bo'lmish momonikiga kelib yashay boshlagandi. Qarindoshlari yordamida haligi tashkilotga ishga kirgandi. Ikkinchi xotini bilan ham teng yashab yurgan Nazar aka uchinchi xotin haqida xayol suradigan darajada xotinboz emasdi. Biroq Zarinaning yolg'izligini
Shaharda yashashdan maqsadi uy joy sotib olib bundan keyin o'zi uchun umr guzarolik qilmoqchiligini eshitgach xayolidan "Eh, sal kechroq uchradi-da" degan o'y o'tadi. Tez orada Zarina qorasini o'chiradi. Xoynahoy, yosh narsani uyidagilari shaharda yolg'iz yurishiga qo'ymay, erga berib yuborishgan bo'lsa kerak deb o'ylagan Nazar aka yanglishgan bo'ladi. Kunlarning birida qorni og'rib, bozor bo'kinidagi dorixonaga kirdi-yu, aptekada Zarinani ko'radi. Bilardiki, juvon farmatsevtika bo'yicha o'qimagan. Ikkisi hol-ahvol so'rashadi. Nazar aka uning dorixonaga qanday kelib qolganligi haqida qiziqadi. Zarina ochiq ko'ngil edimi, soddaligi tutdimi? Otasi qatori kishining nihoyatda mehribonlik bilan oilaviy sharoitini surishtirgandan eridimi? Har qalay sirini ochadi. Dorixona egasi Zarinaning viloyatidan, u ulg'aygan tumandan bo'lib, ona tomonidan ikki avlod nari qarindoshi ekan. Begona shaharda begona odamlar bilan ishlama deb noqonuniyligiga qaramay dorixonaga ishga olibdi. Aslida vazifasi ichkarida dori-darmon idishlarini joylashtirish ekan u. Nazar aka yana 2-3 savoldan so'ng sezdiki, qarindoshchilik rishtalari allaqachon uzilib ketgan. Aptekachi egasiz juvonni ilintirish uchun arqonni uzun tashlagan xolos. Nazar aka o'sha kuni uyiga borib, ikkala xotini haqida o'ylab ko'rdi. Zarinadek navnihol, sohib jamol juvonga uylanish uchun ulardan voz kechish kerak degan qarorga keladi. Kelinchakka uy olib berish, moliyaviy ta'minlash hechcham qiyin emasdi unga. To'xta dedi Nazar aka bir qoshini chemirib. Muxtor, sen gapga gapni yomon qo'sharkansan. Hayotimni ajoyib qilib gapir. Men baribir hikoya qila olmayman desam, qo'shib chatmada endi. Birovni hayotiy qarorlarini o'zingdan xulosa chiqarib gapirarkansan. Meni xotinboz qilib ko'rsatadigan ahmoqona xulosalaring umuman kerakmas. Zarinaga uylandim. Bu taqdir edi. Taqdirdan qochib qutula olmayman. Keyin u o'ldi. Chunki tanlagan uyi xosiyatsiz makon edi. Hikoyani talabaligimdagi sirli sigir bilan bog'la. O'zing debocha deding-ku. Men jurnalist ukamdan shundan so'ng so'rayman. Bu nima sir sinoat ekanini tushundim. Zarina ikki qat bo'ladi. Hikoya ipini uladi Muxtor aka. O'zida tekshirsa o'g'il. Nazar aka o'zida yo'q, ishodi Xurram. Zarinaga alohida hovli sovg'a qiladi. Biroq quvonchli damlar uzoq cho'zilmaydi. Kunlarning birida kechki soat 11:00 Zarinanikiga borsa eshiklar lang ochiq. Boyaqish, uchinchi xotin zinapoya tagida o'lib yotibdi. O'ng qo'lida pichoq. Shu pichoqdan ko'kragi tagiga, keyin aniqlanishicha o'pkasiga zarba berilgan. Hozirgacha jumboq bo'lib kelayotgani shuki, marhuma chap qo'lida A4 hajmidagi fin qog'ozini g'ijimlagan holatda o'lgandi. Changalidagi qog'ozni ochib ko'rishadi. Nazar aka suratga qaraydi-yu seskanib tushadi. Suratda nima aks etgandi deysizmi? Bir yigit boshiga qop kiyib, qo'lda pichoq bilan turibdi. Oyoqlari ostida esa suyilgan qora sigir. Ha, molning ko'zlari shahlo ko'zli, qizlarnikidan andoza olib chizilgan. Yuqoriroqda 3 ayolning bosh tasvirlangan. Nunoq rassom o'xshatolmagan bo'lsa-da, bu boshlar ayni o'sha Arofat, Mahliyo, Zarinaniki ekanini payqash mushkul emasdi. Tergov surishtiruv, ekspertiza xodimlarining tekshiruvlari shuni ko'rsatdiki, Zarinaning huzuriga kechasi bir yigit kelgan. Garchi yigitning shaxsi va aynan u pichoq urganmi, urmaganmi, buni aniqlanmagan bo'lsa-da, qotillikda gumon qilindi. Yigit kim edi? Nega u Zarinani o'ldirdi yoki o'ldirishga urindi? Bular haqida o'nlab taxminlar olg'a suriladi. Gumondorlar qamoqqa olinadi. Hatto ayrim ekspertlar Zarina baxtsiz hodisa tufayli o'lgan. Yigit qo'rqqanidan qochib ketgan degan fikrlarni ham aytishdi. Haqiqatdan bir toifa tekshiruvchilar ochiqdan-ochiq qotillik qilinganini rad etishadi.
oddiy qilib aytganda, yo ustalik bilan suyuqqas uyushtirilgan, yo baxtsiz hodisa ro'y bergan. Ya'ni Zarina zinapoyadan tushayotib yiqilib tushgan, o'ziga og'ir jarohat yetkazgan. Mana shu men aytmoqchi bo'lgan fojiali hikoya. Aytmay qolgan ayrim gaplarimni, lavhalarni Nazar akani o'zidan so'raysiz. Bu kishi hikoya qilishdan ko'ra savollarga yaxshiroq javob beradi. Shu sabab menga boshlanmasini yukladi. Nazar akani qiynayotgan muammo marhumaning qo'lidagi surat edi. So'radim. Kursdoshim har dam xayol edi. O'zim shaxsan axtarsam, surat topilishiga ishondim. Sinchiklab axtardim. Suratni topdim. Militsiyaga berdim. 25 yil avvalgi rasm orqali topish mumkin-ku dedim. Baribir javob yo'q. Demak, men qora sigir haqidagi afsona orqali qotilni topib berishimni istaysiz. Shunga yaqinroq dedi Nazar aka, avvalgidanda asabiy choy xoplar ekan. Yordamingiz az qotishiga bir sabab bor. Gap qo'shdi Muxtor aka. Bugunga yetar. Piyolani do'q etib qo'ydi Nazar aka. Ajablanarlisi, Nazar aka talabalik chog'larida bir hovliga borib, ko'zlari odamnikiga o'xshash sigirni so'yganini Zarinaga hech qachon aytmagan. Rahmatli birovdan bu haqida eshitgani ham darguman. Ha, Zarina yangamiz sigir voqeasidan butunlay bexabar edi. Suratini o'zi chizmagani ham aniq. Xo'sh, surat qayerdan kelib qoldi yo uni qotil sahnalashtirdimikan? U holda qotil Nazar akaning o'tmishini qayoqdan biladi va nega aynan 3-chi xotinini o'ldiradi? 3-ta ayol surati Nazar akaning 3 xotiniga ishorami? Bundan qanday xulosa chiqarish mumkin? Xotinlar navbat bilan kichigidan boshlab o'ldirib ketiladi demoqchimi? Qaysi gunohlari uchun 25 yil avval so'yilgan sigirni debmi? Muxtor aka aroqdan suzilgan ko'zlarini menga tikdi. Nazar aka esa sochib uchini o'ynab xayolga toldi. Fojia qachon bo'lgan deb so'radim. O'tgan yili 17-iyunda javob berdi Muxtor aka. Militsiyaning o'nlab xodimlari topa olmagan ekan, men qanday topaman? Ikki hamtovoqqa bir-bir qaradim. Menimcha siz hozirgina tergov surishtiruvini boshlab bo'ldingiz. Nazar aka choy xopladi. Lekin qotillik qachon bo'lgan deganingizga savol to'g'riroq bo'lardi. Ular Zarinani qotilini fosh etishimni mendan hazil tariqasida so'ramayotgani haqiqat edi. Hikoya xotimasi hech ham bu qadar tus olmagan deya, nahotki bugundan boshlab men ham mashum syujet davomida paydo bo'lgan yangi personajga aylansam. Ochiq biror yordamim tegishiga ishonmayapman. Muxtor sizni tavsiya qildi. Ko'zlarini do'q qildi Nazar aka. Shu yigitga gapirib bersak, oz bo'lsa-da nafi tegishi aniq dedi. Shunday mavzularda maqola yozganmisiz? Yozgan odam havodan olmaydi. Shunday muke? Bitta mavzuda miyasini ko'p ishlatgan odam pir bo'ladi. Havodan olmaganman. Xo'p, sizningcha qanday yordamim tegishi mumkin? Bu hikoyani ipidan ignasigacha ularga, organ xodimlariga ham aytib bergansiz. Shunda ham gumondor yigit topilmabdi-ku. Militsiya afsonaga ko'p ham e'tibor qaratmadi dedi Nazar aka. So'nggi umidim afsonadan. 100% ishonch bilan aytaman. Zarinaning o'limiga men 25 yil avval so'yilgan sigir voqeasi aloqador. O'tgan yili tergovchi yozib berganlarimni qiziqib o'qidi. Alaqsirash yoki muhim bo'lmagan narsalar deb qaradi. Qanday isbotlay? Sirli kimsaning fotosuratini kursdoshim yo'qotib qo'ygan. 6 oy avval u vafot etdi. Uyiga borib xotinidan albobini so'radim. Kursdoshim har dam xayol edi. O'zim shaxsan axtarsam surat topilishiga ishondim. Sinchiklab axtardim va suratni topdim. Militsiyaga berdim. 25 yil avvalgi rasm orqali topish mumkin-ku dedim. Baribir javob yo'q. Demak, men qora sigir haqidagi afsona orqali qotilni topib berishimni istaysiz. Shunga yaqinroq dedi Nazar aka avvalgidanda asabiy choy xoplar ekan. Yordamingiz az qotishga bir sabab bor. Gap qo'shdi Muxtor aka. Buguncha yetar. Piyolani do'q etib qo'ydi Nazar aka. Yana ovqatga manzirat qildi. Yeb ichish davomida sobiq qasobning kayfi sezilarli darajada oshdi. Ziyofatning tubi ko'ringan edi.
O'tgan bir soat ichida men Zarinaning o'limi yuzasidan biror jo'yali gap aytmadim. Mavzuni o'zgartirishni xohlayotganga o'xshardim. Shunda ham Nazar aka ko'ngil uzmayotganiga qaraganda kaminani ochilmagan yana bir sahifa ko'tardi. Muxtor aka ham bejiz yordamingiz az qotishiga bir sabab bor demadi. To'ytepaga tashlab kelasiz dedi Nazar aka menga. Kayfim oshib qoldi. Nexiyani bu holimda hayda olmayman. Umrimda rolga o'tirmaganman, kuldim men. Bo'lmasa yonimda yo'l ko'rsatib borasiz. Svetofor chiroqlarini aytib turasiz. Qaytishda bir taksi chukaga aytaman, tashab ketadi. Toshkentga. Muxtor o'zining mehmonxonasida qoladi. Ha, To'ytepada menga nima bor? Og'zini qiyshaytirdi Muxtor aka. Ertalab nashriyotga uchrashaman. To'ytepadan kelamanmi sudralib? Peshingacha ishimni bitirib viloyatga qaytishim kerak. Biz Chorsuv bozori yaqinidagi mehmonxona darvozasida Muxtor aka bilan xayrlashib, mashinaga o'tirdik. Chorsuv atrofidagi yo'llarni ulardek mastligimda ham yaxshi bilaman dedi Nazar aka. Lekin Janubiy vokzalda adashmaylik, xo'pmi? Sergeli yo'liga tushib, ko'prikdan Qo'yliq yo'liga o'tib olamiz. Ma'qulmi? Nega indamaysiz? Burilishlarni eslolmayman dedim men. Janubiy vokzal orqali Qo'yliqqa avval o'tsam o'tgandirman. Yelka qisdim. Taksida yurganingda har bir burilish yodda qolmas ekan. Boshimga qop kidirishsagina eslolmasligim mumkin. Ko'rsatish barmog'ini o'qtaldi Nazar aka. Boyiga gaplar rostmi o'zi? Nima? Ishonmadingizmi? Sirli jinoyatlar sodir bo'lishiga ishonaman, ammo odamga o'xshash sigir rostdan afsona. Shunday deb o'ylaysizmi? Ha, fikringizni o'zgartirmaysizmi? Yo'q aka. Qo'yliq yo'liga tushganimizda biroz yurib, dalalar yonidan o'tamiz. Ochiq havoga chiqib sigaret chekamiz. O'sha yerda bir gap aytaman. Men shahar chekkasida turadigan qizil chiroqlar porlab turadigan uzun-uzun ustunlar haqida o'yladim. Xoyna-xoy, Nazar aka bir vaqtlar sigir suyulgan hovlini topganini gapirsa kerak. Dala etagidagi ustunlarning qizil chiroqlari hovlini topishga xizmat qilgandir. Nexiya yo'l chetida to'xtadi. Biz yo'l yoqasida turib, tungi dalaga tikildik. Nazar aka sigaretini bosib-bosib chekarkan, sizga katta sirni ishonsa bo'ladimi deb so'radim. Ishonmasangiz aytmang, javob berdim men. Umuman olganda birovlarni sirini yeb yuradigan odatim yo'q. Yaqinda o'sha hovlini topdim. Shivirladi u menga o'g'irilib. Qalay 25 yildan keyin qoyil miyig'ida kuldim. Buni nega muxtorga, militsiyaga, prokuraturaga aytmaganimni hozircha bilmay turganingiz ma'qul. Xotinim Zarina mendan ancha kichik bo'lsa ham shunchalik yoqib qolgandiki, hech kimni bunchalik sevmaganman. Ha, shu yoshimda uni sevdim desam ham bo'ladi. Uyim yo'q deganida sotiladigan uy axtarishni buyurdim. Bechora bir oy izladi. Shahar markazidan, ya'ni markaz rog'idan topdi. Borib ko'rdim. Yaxshi, arzon ekan nisbatan. Sefimdagi pullarni olib keldim. Bir kunda sovg'a qildim hovlini. Nega arzonligini surishtirmaymanmi? Avval kimlar yashaganini mahalladan so'ramaymanmi? Ishqilib kimdir arzon sotding deb egasini aynitmasligi uchun shoshdim. Zarina o'lganidan keyin borgim ham, eslagim ham kelmadi hovlini. Unga zo'r joyim ham yo'q edi. 3 hafta avval telefonim jiringladi. Uyga qarab turinglar deb qo'shniga kalitni, telefon raqamimni berib qo'ygandim. Omborxonangizning biz tomondagi devori qulab tushdi dedi qo'shni. Bordim. Hovliga kirishda chap tomonda hammomga tutashgan bitta xona ombor vazifasini o'tardi. Avvalgi egalardan qolgan ashqol-dashqollar yotardi. Usta chaqirib, devorni ta'mirlatib, so'ng hovlini sotib yuborishga qaror qildim. Ustalar ish boshladi. Kechqurun yana telefonim jiringladi. Usta boshi meni chaqirdi. Omborning hammom tarafdagi devori ham yorilgan ekan. Bir qulot joyi o'pirilib tushibdi. Qarasalar hammom va ombor o'rtasida yana bir devor, aniqrog'i paxsa bir devor va bo'm-bo'sh oraliq bor ekan. Ustalardan biri qiziqib fonar yoqdi.
Devol oralig'idan chiqib turgan, pachoqlangan flyagaga ko'zi tushibdi. U nimaligini tasavvur qilyapsizmi? Qo'llarini silkiyotgan, ko'zlari yonayotgan Nazar akaning ahvolini tushundim. Ayni damda flyaga aslida nima ekanini angladim. Ko'nglim sezyapti Nazar aka dedim. U flyaga emas, barakalla. U flyaga emasdi. U xuddi o'sha edi. Men 25 yil avval ko'rgan sigirning chuyan haykali. Temir halqasi haligacha osilib turibdi. Ustalar rangim oqarib, tutirab ketganimga hayron qolishdi. Bilasizmi uka, Zarina kelib-kelib o'sha bexosiyat uyni tanlagan ekan. Yillar o'tib, molxona buzilgan, uy qayta qurilgan, tut esa kesib tashlangan. Sigir haykali joylashgan devorni buzishga negadir jur'at qilish olmagan. Bir yog'iga hammom, ikkinchi tomoniga omborxona qurib, paxsa devorni o'rtada abadiy qorong'ulikda qoldirishgan. Nahotki siz talabalikda sirli sigirni so'ygan, hovlingizni sotib olgansiz. Hammasi tushdan farq qilmasdi. Molxonaning joylashuvini, sigirni so'ygan joyimni pachoq haykalga qarab tasavvurimda jonlantirdim. So'ng darcha o'rnini ham taxminan belgiladim va omborxonadan chiqib nimani ko'rdim deng? Nimani aka? Teleminorani Yunusoboddagi. O'shanda tut shoxlari orasidan ko'ringan qizil chiroqlar teleminoraniki ekan. Tentak bo'lib qolyozdim uka. Ustalarga hovlini o'rtasini qazdirdim. To'nka chiqdi. Kesilgan tut to'nkasi edi. Endi ayting, Zarinaning qo'ldagi rasm qotillikning yagona kalitimi? Yagona kalit bo'lmasa ham aloqadorligi katta dedim. Nega militsiyaga xabar bermadingiz, Nazar aka? Ular avval gumonlaringizni alahsirash degan bo'lsa, endi jiddiy e'tibor berishadi. Mana dalil deb chuyan haykalni ko'rsatasiz. Men kutgan savolni bermadingiz, uka. Ranjida Nazar aka. Qanday savol? Chuyan haykal bilan tut daraxti to'nkasi topilgan ekan, nega men hovlini sotgan odamni yoqasidan bo'g'madim? Talabaligimda boshimga qop kiydirib, uylaringa keltirgansizlar, mol so'ydirgansizlar, o'qishda olib qolaman deb aldagansizlar. Xotinimning o'limiga ham senlarni qo'llaring bor desam bo'lmasmidi? Siz haqsiz aka. Avval yoshi ulug' qo'ni-qo'shnilardan so'rab surishtirdim. Ular 20 yil muqaddam hovlining asl egasi xotini bilan birga avtohalokatga uchrab vafot etishganini aytdi. Men o'ylaganimdek universitetda domla emas, teatrda rassom bo'lgan ekan. Befarzand o'tgan. Hovlini bizga sotgan odamning uyiga darhol yetib bordim. U hovli xotiniga qarindoshlardan meros qolgan ekan. Uy egalarining suratlarini ko'rsatishini iltimos qilgandim, ko'rsatdi. Tatirovkali kimsani suratini albomda uchratmadim. Nazar aka zum daladan ko'z uzmay qoldi. Uni ich-ichidan yana bir dard ezayotganini fahmladim. Hovli o'sha ekani haqida hozircha faqat sizga yorildim, dedi u. Nega? Muxtor akaga, militsiyaga, prokuraturaga chopib bormadim. Haykal o'tgan yili topilganida tergovchining xonasiga o'pkamni qo'ltiqlab yugurardim. Hovli qardim, dunyoni boshimga ko'tarib to'palon qilardim. Nima uchun endi yashirincha ish tutishga qaror qildim? Sizni diqqat bilan tinglayapman aka. Dardlarimni qalin bir daftarga yozganman. Uyga borsak berib yuboraman. O'qiganingizdan keyin yana gaplashamiz. Jon deb o'qiyman. Odamni ichini qizitmay ayting, nima uchun meni tanladingiz? Avval daftarimni o'qib chiqing, dedi u. To'ytepadan yarim tunda qaytdim. Daftar ajib-bujib harflarga to'lib toshgandi. Boshidagi 2-3 sahifasiga ko'z yugurtirib, taqdir, umr, gunohlar bobidagi chala xulosalarni o'qib, zarracha qiziqish his etmadim. Muxtor aka ertalab qo'ng'iroqlashib, kecha ko'p ichib yuborganini aytdi-da, ajalga ro'paro qilgani uchun uzr so'radi. Qanaqa ajal, dedim tushunmay. Mast odamning mashinasiga o'tirish ajal. Bundan keyin Nazar akaga yaqinlashmang. Vijdonim qiynalyapti. Muxtor aka kechagi gapini teskari gapirmoqda edi. O'ldirilgan 3-chi xotin voqiyasi quloqqa ilingan lag'mon emasmish qilib, dedim jahlim chiqib. Bo'lgan voqealar, lekin boshingizni
qotirmasligingiz kerak. Bu mendan sizga akalik maslahatim. Unda nega tavsiya qildingiz, Muxtor aka? O'zi qo'ymadi. Meni chaqirishingizni so'rab qo'ymadimi? Qayoqdan tanirkan? Tatirovkali kimsaning suratini kecha ko'rsatgandi. Muxtor aka xorg'ilik pardasida so'zladi. Rasm 80-yillarning boshida tushirilgan. Oq-qora rangda, ancha eskirgan. Shunga qaramay, haligi kimsaning orqasidagi kulib turgan odamlardan birini tanidim. Tasodifga ham hayronsanda, u kishi Xudoyor aka edi. Sizning Domla akangiz. Bilasiz, 80-yillarda talabalarni Toshkentda o'tkaziladigan sport musobaqalariga tez-tez olib kelgan. Bu haqida poytaxtda ishlab yurganimda amakingiz shaxsan menga gapirib bergandi. Esingizdami? Intervyu tayyorlaganim, suratlari ham gazetaga chiqartirganim. Tatirovkali kimsani mana bu kishi tanisa ajabmas. Jiyani hozir Toshkentda gazetada ishlaydi. Deganimni bilaman, Nazar aka sizga yopishdi qoldi. Nega qishloqqa borib amakimga uchrashmadi? Bir nimani o'ylagan bo'lsa kerakki, avval sizni chaqirtirdi. Muxtor aka yana bir marta uzr so'rab telefonni o'chirdi. Kecha hafta halokat ro'y bermaganini men ham mo'jiza o'rnida qabul qildim. Seshanbada ish qizg'in kechardi. Daftarni uyga tashlab ketdim. Tushga yaqin boshim og'ridi. Kechagi bemavrid ziyofatning kasri edi. Ko'z oldimda Nazar aka bilan Muxtor akaning ustma-ust ichishlari jonlanardi. Tahririyat bo'qinidagi oshxonada muzdek pivo sotilardi. Qalaysiz? Qornini silab peshvoz chiqdi Otabek degan oshxonachi. U 30 yoshda bo'lsa-da, haligacha uylanmagan edi. Bir gal hayoti haqida gapirgandi. O'rta maktab, o'qishdan yiqilish, armiya, savdogarlik, firmada ish yurituvchilik, vokzalda chipta sotish, kabobpazlik, oshxonani ijaraga olish, ota-onasining vafot etishi. Hobbimni ishsangiz qotas degan edi. Nazarimda Otabek xayoliy hayot kechirardi. Kecha ko'p ichibman dedim unga yoqadigan ohangda. Iye, men 3ta joyda o'tiribman. Xursand bo'ldi Otabek. Keling, 50-50 olamiz. Yo'q, ishtaman deya gaz plitasiga ko'z tashladim. Ayting, achchiq qora choy damlashsin. Chorsuvda o'tirdik, keyin qo'yliqda ichdik. To'ytepaga ketishda marmar oshxonani bilasizmi? O'sha yerda ham ziyofatni davom ettirdik. Hoy, bitta qora choy olib kelinglar, achchiq bo'lsin. Siz aytgan joylarda men ham o'tirdim-ku. Aynan qaysi oshxonalarda? Ko'zlari cho'g'landi Otabekning. Rostini aytsam, faqat Chorsuvda, lekin Qo'yliqqa ham bordim. To'ytepaga ham. Tanishimning kayfi oshib qolgandi. Uyga tashlab keldim. Ha, shunaqa demaysizmi? Ish bilan yurgan ekansiz-da. Biz esa Otabek ko'rgan, ko'rmagan ziyofatlarni ko'klarga ko'tardi. Oshxonada bosh og'rig'imga og'riq qo'shib chiqdim. Shu holimga kechqurun Nazar aka qo'ng'iroq qildi. Yarim kechagacha bo'lsa-yam o'qib, ertalab telefon qilaman dedim zo'rg'a. Qayerda tushlik qildingiz? Aytmoqchimanki, tushlikda qayerda edingiz? Savol meni taajjubga soldi. Tahririyatga keldingizmi aka? Yo'q. Tahririyatning orqasidagi oshxonasidami yoki binoning old tomonidagi anhor chirog'ida ovqatlandingizmi? Anhor chirog'ida nega buni so'rayapsiz? Xafa bo'lmasangiz, daftarni o'qib chiqqaningizdan keyin gaplashsak degandim uka. Mayli, o'zingiz bilasiz. Ishxonangiz atrofidagi idoralarga ishim tushganida ikkala oshxonaga kirganman. Ikkalasi ham yaramaydi. Ovqatning farqiga unchalik bormayman. Yozuvning farqigacha borasizda, to'g'rimi dedi Nazar aka. Daftarning 7-chi sahifasidan o'qisangiz durust. Nazar akaning daftarida mavrid, bemavrid gaplar juda ko'p edi. Qanchalar qiynalganini aytib o'tirmasdan, kerakli gaplarni biroz tahrirda taqdim etaman. Ha, o'shanda yelim yopishgan 7-chi, 8-chi sahifalarni sekin ajratdim va quyidagi sarlavhani o'qidim. 3 marta uylangan erkak dardlari. Toshkentdagi xushxonada qassobchilik qilib yurgan kezlarim deb boshlangandi sarlavha ostidagi xat boshi. Otam bir qam qishlog'imdan gap tayinlab yuboribdi. Shu hafta uyga borarmishman.
Meni Mulla babaning kenjasi bo'lmiş Arofat degan qizga uylantirarmish. Mullani tanimagan odam yo'q, biroq Arofatni ko'z oldimga keltira olmadim. Adashmasam mendan 5 yosh kichik edi. Maktabda boshqa qishloqning qizlaridan 6-7 yosh kattalarini va 4-5 yosh kichigini tanirdim. Mullani qizini esa esla olmadim. Uchrashmaymanmi dedim onamga. Qizni avval bir ko'ray, gaplashay. Menga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Nega otam birdan vodalashib yubordi? Hayronman. Shunaqa gaplarni qo'y, kelinimiz oydek, javradi onam. Mulla boboning qayti yomon. Qishlog'ining ayollari ham, opalari ham mehnatkash, pishiqqina deb maqtashdi. Qo'shni qishloqlik do'stim ham hech kim bilan yurmagan, istarasi issiq, chiroyli ekanini sovutsi ko'pligini gapirib o'tqaladi. Arofat o'rta bo'yli, uzun malla sochli, uyatchan, oddiy qishloq qizi edi. Nihoyatda go'zal, ham xunuk ham deya olmasdim. Jilmayib qarashi yuragimni jizillatgani rost. Kattalar aytganidek, xotinni farqiga borarmidim. El qatori uylandim. Chillani qishloqda chiqarmadik. 20 kun deganda gaz elligishini buyurtma qilib Toshkentga jo'nadik. Bugungi kunda meni xotinbozlikda ayiblashadi. 3 marta uylangan bo'lsam-da, o'zimni xotinboz hisoblamayman. Gap nomimni oqqa bo'yashda emas. Menimcha xotinboz degani bu boshqa masala. Xotinboz uyida gulday xotini turib, duch kelgan qiz juvonga suqlanib qaraydi. Ilintirish payida yuradi. Ko'chadagilarga pullarni ayamaydi. Yashirincha nikoh o'qitadi. Istasa, nikohsiz ham yashay beradi. Menchi Arofatga ko'nib yashamadim. Otamning o'z farzandlariga namuna bo'lgan suqmog'ini buzib, bobomning umrbod yashagan bog'ini to'zdirdim. Shukrli va noshukr bandalar o'rtasidagi odam edim men. Dar haqiqat, bitta xotin bilan qo'sha qarishni xohlamaganmidim. Niyatim avval boshda butun edi. Uy joy sotib olganim, qayta ta'mirlatib, mebellar bilan to'ldirganim, mashinali bo'lganim, go'sh rastalar sonini oshirganim, bu ishlardan keyin yana bir xotinning tashvishiga tushganim. Odamlar orqamdan bunaqalar puli ko'paysa, xotinni ikkita qilishini o'ylashadi deb nafratlanib gapirishardi. Puldorlik imkoniyati kaminaga g'aroyib davralar eshigini ochgandi. Tanishlarimning xotinlari yangi urfda kiyingan, xushchaqchaq, tili bilan dili kiyikdek o'ynab turgan Ofatjon xonimlar edi. Ular bilan restoranda o'tirganimizda, dala hovlilarda hordiq chiqarganimizda menga nimadir yetishmayotganini his etardim. Hamma narsam bor, zamonaviy xotinim yo'q. Ha, shunday fikrga keldim. Arofatning qishloq shevasida so'zlashishi, o'zini 50 yoshli xotinlardek vazmon tutishi, hasillarni tushunmasligi, faqat to'ylar u bazmlardan oldin pardoz qilishi, uyda esa eski kiyimlarda yurishi, qishlog'ida haftalab mehmonda qolib ketishi, yillar o'tib asabimga tegadigan bo'ldi. Orzu havasim qiyalab ketaverdi. Bir kuni qarasam tuppa-tuzik xiyonatchiga aylanibman. Men beixtiyor ravishda begona qiz juvonlarga zimdan qaraydigan bo'lgandim. Bu vaqtda ikki qizim, Zumrad va Muslimaning bo'yi yetib qolgandi. Ularni tashlab ketish xayolimning bir chekkasiga kelmasdi. Go'yo taqdir chorahasida ikkilanib turardim. Go'sh rastamning oldida bozorni ko'ndalang kesgan ko'kat rastalari joylashgan. Mahliyoni shu yerda uchratdim. Boshqa xotinni tusab qolgan emasmanmi? Har gal unga zimdan qarab o'tardim. Surishtirdim, turmush qurmagan ekan. Yoshi 24 ta ekan. Har kech undan ko'kat sotib olardim. Qiz, kelinoyim yaxshilarmi deb so'raydigan bo'ldi. Demak, nigohimda ichki dunyom ko'ringan va u xotinim bor yo'qligini bilib shunga qarab ish tutmoqchi. Bir kuni qarmoq tashladim. Go'sht olmoqchi edi. O'zim rastasiga eltib berishimni aytdim. Sizga bepul biror kun hisob kitob qilarsiz deb pulini qaytardim. Mahliyo qizarib ketdi. G'ururi ustunlik qilib pulni cho'ntagimga tiqishtirishga urindi. Atrofdagi ko'kat sotuvchilar bizga ma'noli qarab qo'yishdi.
O'rtamizda nimadir borligini o'zimizdan sir tutardik. Mahliyo ham torimizni bosishni istamadi. Meni ko'rganda avvalgidanda shirin tovush bilan sidqi dildan salom beradigan bo'ldi. Yana bir qadam tashlashim kerak dedim o'zimga o'zim. Kechqurunlarni birida bozordan chiqqan edi. Yo'lini to'sdim. Yuring tashlab qo'yaman. U mashinamga o'tirgach bozordagi ba'zi xotinlar ikkimizni gap-so'z qilib gapirib qarg'andi. E'tibor bermang. Biz yomon ish qilganimiz yo'q-ku dedim. Va quloqgacha gunohga botib yashayotgan tanishlarim hayotidan misollar keltirdim. Aftidan uning ham ayrim dugonalari eriga xiyonat qilgan emish. O'sha kuni biz xilvat restoranda kechki ovqatni birga yedik. Men xotinimdan ko'nglim yo'qligini, qolaversa ikkita qizdan so'ng tug'maganligini, men esa o'g'illi bo'lishni xohlashimni gapirdim. Mahliyo fikrimni ma'qulladi. Tobora boyib borayotganimni, kalbasa sex ochish rejamni ham yashirmadim. Shu yoshgacha erga tegmabsiz. Kuyov qanaqa yigit bo'lishi kerak? So'radim undan. Mahliyo idealidagi yigitdan umidini uzgan holda, meni tushunagan odam bo'lsa, turmush qurib ketaveraman dedi. Ancha vaqtdan beri boshqa xotin axtarib yurganimni aytdim. U darrov ko'nmadi, uzoqqa ham cho'zmadi. Bozordagi sotuvchi qizga uylanganimni Arofat 3 oydan so'ng bildi. Janjallashishga bormoqchi edi. Lekin dedim, agar meni bozorda sharmanda qilsang, javobingni beraman. Toshkentda yashattirmayman. Ikki qizing bilan qishloqqa ketasan. Changga botib, tutun sasib yurasan. Arofat yig'lab siqtadi. O'da g'ayladi, yalindi. Men Mahliyodan voz kechmadim. Musulmonchilikda ikki xotin bilan yashash gunoh emas-ku dedim. Mahliyonikiga 3 kunlab tunab qolishni boshlaganimda, shunda Arofat ko'zlari qonga to'lib, nafrat bilan qaradi. Otam mulla bo'lib turib, ikki xotin olmadi. Siz har kuni aroq ichib, ziyofatma ziyofat yurasiz. Musulmonchilikni tushunarmidingiz? Katta xotin rozilik bersagina, er ikkinchi xotinga uylanishi mumkin. Birovlarni erga tegib oladigan megajiningizga ayting. Bir umr qarg'ab yashayman. Agar biror kun yo'limdan uchrasa, bo'g'ib o'ldirib, keyin o'zimni derazadan tashlayman. Uchinchi xotinga uylanasiz, to'rtinchisini topasiz. Qani g'arlik bilan qayergacha borib, nimalarga erishar ekansiz dedi u. Bora-bora Arofatga qo'l ko'taradigan bo'ldim. Uyimni tinchlik, mehr, xosiyat tark etdi. Qizlarim mendan bezib qolishgan edi. Ayniqsa to'ng'ichim Zumratning yuzidan kulgu yo'qoldi. Sal narsa uchun singlisiga shunchalik g'azabnoq qichqirardiki, fe'li yomonligi uchun kelajakda hech kim kelin qilmasligidan, oila qursa, eri bilan baxtiyor yasholmasligidan qo'rqardim. Hatto shifokorga ko'rsatdim. Oilada tinchlik yo'qligi, onasining xo'rlanishi, otasining yana bir xotini borligi. Shu kabi sabablar namni hol qizni ezib, yanchib misoli bir zaharli yantoqqa aylantirib qo'ygan edi. Qo'shnilar unga qimmat deb laqab qo'yib olishdi. Shunda ham ko'zim ochilmadi. Mahliyo menga o'g'il tug'ib bersin, ko'rasan keyin deb baqirdim bir kuni Arofatga. Kim tug'masin debdi? Chayqalib ketdi Arofat. Nimani ko'raman keyin? Ko'tarib kelib maqtanasizmi? O yoshingizdan bo'lganini? Ko'zingda ham, so'zingda ham nafratdan boshqa hech nima yo'q dedim. G'azabim toshib. Shu gaping uchun agar o'g'lim tug'ilsa, shu uyni nomiga o'tkazib qo'yaman. Ko'chada qolasan. Nima? Hammasiga men aybdormanmi? O'zingga qarab yurganingda, fe'lingni tutatganingda boshqa xotinga uylanishni o'ylamasdim ham. Biz janjallashayotganimizda qizim Zumrat ko'zlari yoshga to'lib, rang ro'yidan qon qochib televizorga, aniqrog'i bir nuqtaga tikilib o'tirgandi. O'rnidan sakrab turib, oshxona eshigini sharaqlatib yopdi. Yopayotib, u ham xuddi onasi kabi menga nafrat bilan qaraganini ko'rdim. Muslima qizim ham bir pasda opasini ortidan shoshildi. Er-xotin hamon baqir-chaqir qilardik. Ayni damda nizolar qizlarimizning joniga tegib ketganini tushunib turardim.
Tushunganim sayin, men nima qilay? Bir umr arofatga chidab yashashim kerakmi degan nido qalbimning tosh devorlariga urilib aks sado berardi. Kutilmaganda Muslimaning dahshatli chinqirig'i eshitildi. Oshxonaga kirganimda Zumrad bilagini pichoq bilan kesayotgandi. Shoshilinchda jon jahdi bilan arqonni uzishga harakat qilardi u. Oqargan rangi, silkinayotgan sochi, shisha singari sovuq ko'zlari, qovjirab qolgan lablari hech qachon ko'z oldimdan ketmasa kerak. Tez yordam kelguncha xotinim ikkalamiz qonni zo'rg'a to'xtatdik. Janjallaring jonimni to'ydirdi. O'lishni istayman, yig'ladi qizim. Shundan so'ng Arofat bilan jiqqamusht bo'lishga chek qo'ydim. Uyga indamay kelib, indamay ketardim. Mahliyo va tug'lajak o'g'il haqida qaytib og'iz ochmadim. Taqdirga tan berganlar oilasi edi go'yo. Biroq hayotimda urushning ikkinchi fronti ochilgandi. Mahliyo tez suratlarda semirib, 2 yilda basavlat, g'ibatchi xotin qiyofasiga kirdi. Yana bir fe'li doim pul so'rardi va topgan tutganimni liboslarga, taqinchoqlarga, yeb ichishga, qarindoshlarga sarflab yurardi. Bozor ichidan kichikroq oziq-ovqat do'koni ochib, unga topshirganimda ham pul orttirmay, huzur-halovatda yashadi. Bir xonali uy xarid qilib, o'rtadan g'isht terdirib, ikkita xonaga bo'ldirgandim. Keyinchalik haqiqiy ikki xonali uy berganimdan ham tonmaydi. U ikki xonali uy sotib olishdek maqsadimi o'ldirib yashadi. Biz tez-tez adabada aytib qoladigan bo'ldik. Homiladorlik kechikayotganidan shifokorga jo'natganimda dastlab aldab yurdi. Shifokor bilan shaxsan uchrashganimda ma'lum bo'ldiki, Mahliyoning farzand ko'rishi dargumon ekan. Shamollashni vaqtida davolatmagani sabab o'tkazib yuborgan. Endi muolajalar 99% umidsiz emish. Uning fil atvori va xastaligini tosh taroziga solsam, Arofat 2 barobar afzal edi. Yomg'irdan qochib dolga tutilgan men adashganni qayoqdan ham unga uylandim. Arofatga chidab yashash arzon tusharkan kabi o'ylar azoblardi. Arofat vaziyatdan foydalansa bo'lardi. Yana ko'nglimdagi ishni qilmadi. Kundoshini haydattirib o'rniga o'zi o'sha tushgan, o'sha harakatsiz, eskicha xotinligicha qoldi. Mahliyodan qanday qutulsam ekan deb o'ylardim. O'z-o'zidan o'lib qolsa edi degan xayolim ham yo'q emasdi. Gohida haftalab xabarlashmasdim. Maqsadim shu vaqt ichida birortasi bilan topishsa-yu qutulsam. Hayot davom etaverdi va hammasi aksincha bo'ldi. Qo'shxotinlik mojarosidan charchagan mendek bandaga uchinchi ayol, ko'hlikkina Zarina uchradi. Arofatga ham, Mahliyoga ham allaqachon ko'ngilsiz ekanimi, turmushim sovuq oshga aylanganini barchasiga qo'l siltab, shu navnuholga umrimni bag'ishlashni o'ylardim. Qizlarimning alamzadaligi, Zumratimning beozorligi, Muslimamning ko'z yoshlari Zarinaga uylanishdek fikrimni qaytara olmadi. Qo'sha-qo'sha xotin olib, oqibatda qizlarimni el-yurt oldida tiriklay yerga ko'mayotganimni o'z vaqtida his eta olmadim. Kechagi afsus bugungi nafs oldida mag'lub edi. Nimani xohlasam, shuni qilishga o'rganib qolgan xudbin ekanimga oz-moz aqlim yetardi xolos. Zarina oxir-oqibat meni butunlay mahv etdi. Aroqni o'ylagan aroq ichadi. Porani o'ylagan pora oladi. Men Zarinaga kartalarimni ochdim. Uning kartalari ham menikiga mos edi. Hayot o'yingohida biz bitta oila bo'ldik. Boshqacha aytganda, bir laylakka 3 in. Zarina zulmatga cho'kayotgan hayotimga nur olib kelgandek bo'ldi. Mana men orzu qilgan xotin. U erta turar, ko'zgu oldida o'ziga aro berar, tansiq ovqatlarni jurnal yoki gazetalarga qarab pishirib berardi. Yuzi ko'zi yashnab, durdek tishlarini yarqalatib kulishlari, did bilan tanlangan uy liboslarida menga yashnab-yashnab yostiq ochishlari, valsga taklif etishlari, shokolad yoki qahvani nazokatla tutishlari ko'p qiliqlar yoqardi. Do'konlarning yaxshilari qayerdaligini so'zsiz bilardi. Qaysi kinoteatrda qanday yangi film qo'yilayotganidan ham boxabar edi. Gohida jahlim chiqsa, mushukdek suykalib, boshimni, bo'ynimni, yelkamni o'qalab,
asabiylashmaslik mavzusidagi shirin ma'ruzasini o'qib, kayfiyatimni joyiga tushirib qo'yardi. Arofat va qizlarimdan haftada bir marta xabar oladigan bo'ldim. Mahliyo esa unutildi hisob. Lekin Mahliyoning puldor erni osongina qo'ldan beradigan siyog'i yo'q edi. Zarina bilan yashaganimdan so'ng o'ylab qarasam, Arofat va Mahliyo taklif va takallumga menga noz firoq ham qilmabdi. Ayniqsa Mahliyo na ovqatimni, na kiyim-kechagimni qoyillatib qo'yganini eslolaman. Mahliyo raqobatga bir yil ham turib bera olmadi. Uni menga nima bog'lab turibdi? Savol berardim o'zimga. Turmush qurmagan holida hayotini baxshida etgani uchun umr boqiy to'lovmi? Zarina bilan yashayotganimni eshitib, rost mana tutaqdi. Shunaqa qilarkansiz, nega menga uylandingiz? Baxtsiz bo'lib ko'chada qolsam, kallangiz bilan javob berasiz. Mahliyo qaradi. Baribir unutyapman. Shunda avvaliga nisbatan mehribonroq bo'ldi. Bir kuni Hadib xotinni ko'paytirguncha mana bu bir xonali katalak o'rniga ikki xonali kvartira olib bersangiz bo'lmaydimi dedi. Tabiiyki bu alvastiga bir tayin sarflash xayolimda ham yo'q edi. Oziq-ovqat do'koniga ajratgan sarmoyamni yeb bitiryapti-yu, boz ustiga topgan tutganimni tutqazyapman. Muddatni orqaga surdim. Zarina esa ko'p qavatli uyni yoqtirmasdi. Dardu xayoli Toshkent shahrida hovlida yashash edi. Oshayotgan uy-joy narxi mendek tadbirkorni ham do'ppini yerga qo'yib o'ylab ish tutishga undardi. Aslida o'sha kezlari pullarim shaxsiy baxtimni ko'rishga sarflanayotgandek edi. Mahliyoga uylanish, Mahliyoga uy, Zarinaga uylanish, Zarinaga uy. Baxt shunday narsa ediki, uni topdimmi? Yo'qmi? Xotinlarimning qanday karomat ko'rsatishlariga qarab ketishim kerak edi. Ikkilanish, qo'rqish, orqaga yo'l yo'qligi, hatto Arofatning qasdan birovni topishi, qizlarimdan judo bo'lib so'ppayib qolishim. Hadikda yashardim. Xotin ustiga xotin olish haqiqatan o'ta qaltis o'yin edi. Nihoyat Zarina ikkiqat bo'ldi. O'zi bizga baxtdan darak berdi. O'g'il. O'shanda Zarina shahar markaziga yaqin mahalladan hovli topdi. Ko'hna uy, oddiy, salqin. O'g'lim dunyoga kelib, atak chechak qilguncha kengroq joyda qasr quraman. Ko'nglimga tugdim men. Mahliyo kichik kundoshi homilador ekanidan va hovliga ega bo'lgandan xabar topgan kuni do'konni nomimga o'tkazing. Shundan so'ng qorangizni ham ko'rmay deb qichqirdi. Baxtsiz qolish uchun menga uylandingizmi? 2 yil o'tar o'tmas odamni tug'masga chiqardingiz, boshqasini topdingiz. Xotiningiz bitta bo'lsa ekan, qaysidir ma'noda aslida tirnoqdagi kirchalik haqqingiz yo'q. Shuning uchun qaysidir ma'noda deyapman. Uylansangiz bo'lardi, lekin sizga gapirish befoyda. Agar shu hafta talablarimni bajarmasangiz, Zarinani qo'l oyoqlarini bog'lab ustidan benzin quyib yoqib yuboraman. Umrim qamoqda chirsa ham shu ishni qilaman. Cho'ntagimga foydasi tegmaydigan oziq-ovqat do'konimni Mahliyoga xatladim. Birovni etagini bemavrid qo'yib yubormaydigan fe'lim bor edi. Onda-sonda Mahliyonikiga kirib turardim. Yoxida uyda qolachidan kelgan baquvat yosh yigit o'tirganini ustidan chiqardim. Pochcham keldilar. Keta qolay derdi yigit xijolat chekib. Kimligini Mahliyodan so'raganimda, qishloqdagi ammamning o'g'li bu yil armiyadan qaytib, universitetga o'tdi. Har zamon kelib turadi deb javob bergandi. Er-xotin bir-birimizni, qarindoshlarimizni ham yaxshi tanimasdik. Yuqorida aytib o'tganimdek, men muvozanatimni yo'qotgandim. Mahliyo birortasini topsa edi, qutulardim degan fikr hayolimga kelgan on chap yelkamdagi farishta o'z daftariga Dayus deb yozib qo'ygan bo'lsa ne ajab. Qadimda erkaklar to'rtta xotin bilan yashagan-ku dedim. Endilikda ikkinchi xotinning o'ziyoq boshimga yetib, tug'ilganimga pushaymon qildirmasa go'rga edi deb hadikdan uyqum qochardi. Xullas kalom, 3 marta uylanganimni qisqacha tarixi shu. Endi Zarinaning o'ldirilish mavzusiga qaytsam. Qotillik yuz bergan kechada 12'da tunash navbatim edi. Kalbasa seximga Qozog'istondan 30 bosh burdoqi keltirilgani tufayli
Tashvishlar bilan bo'lib, kechqurun uyga bora olmadim. Buning ustiga Mahliyo qo'ng'iroq qilib, ming chaqirimlardan bojalarim kelganini, ular men bilan otamlashmoqchi ekanini aytib yalindi. Iltimos, shu bugun sharmanda qilmang. Oxirgi marta o'zingizni erimdek tuting. To'g'risini aytsam, kunduzgi yugur-yugurlardan miyam shunday charchagandiki, Mahliyoning taklifi ko'ngilni aynitar darajada ortiqcha edi. Og'zimga kelgan so'zlar bilan so'kdim. Asabiylashganimning yana bir sababi bor edi. Bu vaqtda Arofat ham qo'ng'iroq qilib, aytishcha qizlarim Olchali mahallasidagi Ozodaxon restoraniga taksida ketishibdi va haligacha qaytishmabdi. Telefonlari ham o'chiq emish. Muslimaning yaqin dugonasiga otasi tavallud ayyomini uyushtirgan ekan o'sha restoranda. Nega aynan Olchali mahallasidayu Ozodaxon restorani? Fug'onim falakka o'raladi. Yaxshi joy emasligi menga ayon edi-da. Aksiga olib, mashinasida qizlarimni uyga eltib qo'yuvchi yordamchim sexda emasdi. Kimni ham yuborardim? O'zim bordim. Muslima restoranda ekan. Zumratning bir dugonasi shu mahallada yashar ekan. Ko'rishgani ketibdi. Seni bu yerga tashlab, o'zi nima qilib yuribdi? Jahlimni yashira olmadim. Ikkovingni ham telefonlaring o'chgan. Qaramaysanlarmi? Onang xavotirda. Boshimdan oshib yotgan ishlarni tashlab keldim 20 kilometrdan. Bugun dugonasinikida yotib qolsa kerak. Qaysi dugonasinikida? Qaysi uyda qolganini aytib qo'ymaydimi? Zumratni topishni iloji bo'lmadi. Chilonzordagi uyga Muslima ikkimiz qaytdik. Har zamonda dugonasinikida tunab qoluvchi qizim qo'ng'iroq qilar edi. Bu gal nega dom daraksiz? Uni axtarishga qaytib chiqayotganimda telefondan SMS keldi. Siz qo'ng'iroq qilgan raqam hozir mavjud. Singlingni tug'ilgan kunga tashlab qayerlarga yo'qolding? Baqirdim unga. Telefoningni o'chirganing nimasi? Dugonalaring uylariga bitta-bitta kirib surishtirmoqchi edim. 20 ga kirgan kap-katta qiz ham shunaqa qiladimi? Gapir. Zumratni koyir ekanman, nogahon yuragimni achchiq o'y tilib o'tdi. Yigiti bilan yurgan bo'lsa-chi? Dugonamnikidan hozirgina chiqdim. Yo'ldaman, bekatda. Aloqa uzildi. Darvoqa, oilaviy janjallar yana ikkita xotinga uylanganim Zumratni fe'lini yilma-yil og'irlashtirib borgandi. Biror yigiti bilan dardlashishini tasavvur eta olmasdim. Muslimaning esa oshiqlari ko'pligi sir emasdi. Zumrat ularni qirg'aganlarini eshitganman. Ha, barchasidan boxabarman. Qizing birov bilan gaplashadimi deyman? O'qraydi Marofatga. Iye, bu nima deganingiz? Sevgi, yigit, er desa, jon poni chiqib ketadi. Xomraydi u. Shunday bo'lsa-da fikrim o'zgardi. Zumrat sevishganlardan qanchalik nafratlanmasin, ko'ngli suvsaydi va boshqa ko'ngildan suv ichishni tusaydi. Ko'pincha uyga kelmayman. Erkin muhitda qolgan qizim biror yigit bilan topishib olgan bo'lishi ham mumkin-ku. Yana qo'ng'iroq qildim. U Olchali mahallasidagi bekatda ekanini aytdi-yu, yana aloqa uzildi. Bir korxol bo'lganini tushundim. U hech bunaqa qilmasdi. Olchali mahallasiga mashinamda yana yo'l oldim. Yo'l-yo'lakay Zarinaga 2-3 marotaba qo'ng'iroq qildim. Ko'tarmadi. Sexdagi ishlardan tashqari qizlarim bilan bog'liq tashvishlar chiqib qolganini, uyga kechroq borishimni kichik zavjamga aytmoqchi edim. Hayron qoldim. Telefonimga mushtoq emasmi? Nega go'shakni ko'tarmadi? Keyin Zumratning raqamlarini terdim. Qayerdasan? O'sha joyda turibman. Qizimning yig'loq ovozi eshitildi. U Olchali mahallasi bekatida qo'llarini qovushtirgan holda meni kutardi. Sigaret chekayotgan bekorchi xo'ja yigitlar irshayib qarab qo'yishardi. Qizig'i Zumratdan 3 qadam narida qizil chiroqlari yonib, kirakash mashina mijoz poylardi. "Nega bunday turibsan, qizim?" dedim unga. "Taksiga o'tirsang bo'lmaydimi?" "Sizni kelib qoladi degandim." "Dugonang qanaqa qizki, seni kechasi bekatga yolg'iz tashlab, uyga indamay qaytib ketsa. Uyi qayerda?" Anavi ko'chadan burilishda,
Meni taksiga chiqazib qo'ydi. Shu yerga kelganda mashina buzilib qoldi. Dugonamni bezovta qilasiz. Xafa bo'laman dada. Mana bu taksiga nega o'tirmading? Sizga telefon qilganimdan keyin kutay dedim-da, yo'lga chiqib yana sarson bo'lib uyga qaytardingiz. Telefonimning zaryati o'lib, yaxshi gaplasha olmadim. Kechasi yolg'iz yurganiga, telefondagi nosozligi uchun biroz qoyidim. Keyingi ko'chaga burilganimizda Zumrad dedi. Dugonamnikiga borganimga shuncha gap eshitdim. Zarina opa meni qancha ig'vo qilayotganidan bexabarsiz. Faqat men yomon. Qaysi Zarina opang? Ichim shuv etdi. O'sha xotiningiz dedi qizim. Va Zarina meni pulim uchun er qilib yurgani, nafaqat Arofat hamda qizlarimdan, balki meni o'zimdan ham nafratlanishini, bir kuni kelib o'z tengini topishini, chunki yosh katta erkak bilan noilojlikdan, ya'ni Toshkentda shart-sharoitini yaxshilash maqsadida oila qurganini, eng yomoni qizlarimni kimlargadir yomonlashini, Zumratni telba, yengiltakki chiqarganini barchasini yig'lab shartta-shartta so'zladi u. Biz shunday chorahada turardikki, chapdagi ko'cha orqali yursam, Zarinaga olib bergan hovlimning yonidan o'tilardi. Mashinani burdim. Borgunimcha ham sabrim chidamay telefon qildim, ammo Zarina ko'tarmadi. Qizimning gaplari isbotlansa, Zarinani bo'g'ib o'ldirishim hech gap emasdi. Shunda his etdimki, Zarinani chin yurakdan sevmayman. Menga yosh xotin va o'g'il farzand kerakligi uchun ham u bilan yashayapman. Ko'cha eshik ochiq edi. Mashinadan tusha solib hovliga shiddatla bostirib kirdim. Hovli to'rida odam bo'yi zinapoya bo'lib, uyga shu zinadan chiqilardi. Zarina zina tagida qonga belanib, uzala tushib yotardi. Bosqinchilar deb baqirdim. O'ldirdi. O'ldirib ketishibdi. Nazarimda hovliga kimlardir bostirib kirib, xotinimga pichoq sanchishgan. Hozir ular sandiq javonlarni titkilab, pul axtarishmoqda. Biroq uyda hech zog' yo'q edi. Hech kim hech narsa sochmagan. Ichkaridan chopib chiqqanimda Zumrad murdaning boshida ko'zlarini katta-katta ochib, qalt-qalt titrab turardi. Baqir chaqirimni eshitgan qo'shnilar ham yugurib chiqishdi. Qizimni ko'chaga olib chiqib mashinaga o'tkazishdi. Suv ichirib, zo'rg'a o'ziga keltirishdi. Jinoyat qidiruv bo'limi hozirgacha shug'ullanyapti. Mening esa qotil topilishidan umidim so'ngan. O'ylantirgan narsa marhumaning qo'lidagi surat, 25 yil avval boshimdan kechirgan sarguzasht. Nahotki xotinimdan qasos olish darajasidagi mudhish voqea edi. Nega meni farzandlarimning onasini, ikkinchi xotinimni emas, aynan uchinchi oilamni, homilador Zarinani nishonga oldi? Bu yerda qanday sir, qanday qora jumboq bor? Suratning aloqasi yo'q. Bu tasodif deyolmayman. Men ko'p o'yladim. Sirli hovli voqeasidan kimlar xabardor edi? Marhum ko'rsatoshim o'shanda tetirovkali kimsani ijara uyda ko'rgan edi. Boshimga qop kiydirib olib borishgach, voqealarni batafsil so'rab olgandi. Bir kuni Arofatga ham aytganman. Arofat odam o'ldirishga jazm etadimi? Ichida yovuzligi bo'lsa, Mahliyo menga nikohlangandan so'ng hech bo'lmasa sochini yulardi-da. Arofat hozirlari dardini tashqariga chiqarmay qo'ygan, mushfiq ayolga aylangan edi. Zarinada ikkinchi xotinim Mahliyoning uchi bor desam, yanglishmayman. Ammo Arofat yoki Mahliyo qotil yollaganiga dalil yo'q. Ishongim ham kelmaydi. Zarinani o'ldirish ayollarim qoniqadigan qasos emas. O'zlariga qazilgan choh edi. Bugun bo'lmasa ertaga fosh etaman. Biroq kundoshlik bo'lgan on har bir xotinimda mendan ko'proq pul undirish kasali xuruj qilgan. Qilavergani rost edi. Ular uy joyga, mablag'ga egalik istagida yonib yashashgan. Qotil yollash ayollarimga haqiqatdan ham og'ir edi. Undan ko'ra kundoshini o'zi bo'g'ib o'ldirib qo'ya qolgani ma'qul edi. Shunday bo'lsa-da kundoshlar bir-biriga qarg'ish yog'dirib umr kechirar ekanlar. Chet el filmlardek suyuqqas uyushtirishmasa-da, raqiblari o'limga yuz tushini naqadar istashlarini tasavvur qilardim.
Kunlarning birida birortasi jarlik labida uchrasa, itarib yuborishlar hech gap emasdi. Shu vajdan gumonimning cheti hamon Arofat va Mahliyoning etagiga ilashib turardi. Taqdir chorahasida ikkovidan biriga Zarinaning dushmani uchragani ehtimoldan xoli emasdi va xotinlarimning bir ishorasi kerak bo'lgan xolos. Hammasi tamom. G'alati kunlarni boshimdan kechira boshladim. Uyimga Arofat va qizlarimni yoniga kelaman. Ovqatlanaman, uxlayman, birga televizor tomosha qilaman. Ro'zg'or xarajatlariga pul tashlayman. Og'ir toshlarni hachirdek aylantirish uchun biznes tegirmoniga jo'nayman. Arofat va qizlarimdan boshqa hech kimim qolmadi. O'rtada Arofatning aybi bilan odam o'lib ketgan bo'lsa ham, bir oila bo'lib yashayveradigandek tuyulaverardi menga. O'lim ko'p xotinlik oldida tarsakidek edi go'yo. Haqiqatan ham Zarinaning boshiga Arofat yetgan bo'lsa nima qilaman derdim, shiftga termulib. Hademay, ikkala qizimga ham sovchi keladi. Shunday paytda qizlarimning onasini qamatamanmi? Zahar qo'shilgan oshni o'zim pishirdim. Endi o'zim ichishim kerak. Hatto Mahliyoni ham qamatishim aytishga oson. Mahliyo haqida daftarning keyingi sahifalarida bir gap aytaman. O'limga yuz tutgan uchinchi xotinim Zarina esa mensiz o'tadigan kechalarini oshig'iga bag'ishlagani va o'yindan o't chiqqan bo'lsa-chi, topgan yosh xotiningiz qanday karomat ko'rsatishi el yurt oldida ma'lum deb hatto qizim Zumrad ham aytmadimi? Qo'sh xotinlik, aniqrog'i uch xotinlik misoli urush maydoni edi. Maydonda meni ro'zg'or tashvishlari, xotinlar janjali yengmasa ham, yil o'tgani sayin tanimdan madorim surib olayotgan tabiat yengishi muqarrar edi. Kim tabiat oldi taslim bo'lmagan. Boyligim ham menga tatimay qoldi. Bir zamonlar oz-moz pul topganimda ko'cha qizlari bilan tanishib, restoranma-restoran aysh surib yurishni orzu qilganlarimni esladim. Ex bo'lmag'ur orzularim keyinchalik qo'sh xotin olishga majbur etgan ekanda. Onadan pok tug'ilgan qalbimga xotinbozlik atalmish urug'ni o'zim ekkanman. O'z qo'llarim bilan. Aqlimni tozalab yurmaganim menga qanchalar qimmatga tushdi. Arofatga uylangan chog'larimga qaytib qolsam, fe'liga ko'nib yashardim. Undan chiroyli xotin yasab olishim mumkin edi. Er o'z xotinining haykaltaroshi. Qayoqdan ham xotin ustiga xotin olish fikri miyamga o'ralashdi. Ba'zan afsuslarimning chegarasi ko'rinmasdi. Menimcha bu kasallik edi. Garchi keyingi xotinlarim shariy bo'lsa-da, o'z vaqtida aqlimni oppoq qantay qilib qanoat dasturxoniga o'rab qo'yishim darkor edi. Ta'assufki endi orqaga yo'l yo'q. Ko'p o'tmay Zarinaning qotilini qonun sirtmog'iga ilintirishni ham xohlamay qo'ydim. Nima o'tgan bo'lsa o'tdi. Hovli ham mendan ketadi. Zarinaning opalari sotib pulini bo'lib olishadi. Birgalikda idorama-idora tentirab yurishibdi. Ko'ngilda gumonlar charx uradi. Balki ayib faqat Zarinaning o'zidadir. O'sha hovliga kiritgan, o'z o'limiga imzo chekkan. Meni sevganida qandaydir yigitni kaminaning ruxsatsiz kechasi hovliga kiritarmidi? Haqiqatan o'yga tolaman. Zarinani nega sevdim? Bo'ydoqligimda har qanday erkak bilan gaplashib ketaveradigan qiz juvonlar yoqmasdi-ku. Nega yillar o'tib dunyo qarashim o'zgardi? Ikkinchi, uchinchi xotinlikka nomzodlar birovni ko'ziga tik qaramaydiganlar emasdi. Ular aynan tik qaraydiganlar, g'amza qiladiganlar, erkakni oilasi borligini bila turib, roziligini aytadiganlar. Bugun g'amzasi menga, ertagachi o'g'lim yo'q ekan. Niyatimga yetish uchun necha marta uylanishim kerak edi. Men muhabbatga duch kelganmadim yoki nasl muammosiga. Militsiya ikki uynaridagi yigitni ancha vaqt tergadi. Pochchasi qo'sh xotinligi sabab alamzada yigit qayerdaki ikkinchi xotinlarni ko'rsa orqasidan jirkan so'zlar bilan so'kinar ekan. U yosh kelinchakning hovli sovg'a qilgan eri kalbasa sex qo'shxonalar, do'kon va go'sht rastalar xo'jayini ekanini, yoshi ikki baravar kattaligini, yana ikkita xotini borligini bilib qanchalar nafratlangan. Yana bir gumondor,
Bog'i Ahmad restorani oldida bizga turtinib ketgan mast erkak edi. Men Zarinani oldida u bilan yoqalashib qolayozdim. Xotinchangni ham, seni ham soyib ketaman deb do'q urgandi u. Mendek baqvat qassobga pichoq o'qtaladigan tirraki buzoqlar bor ekanda. Qotillik yuz bergan kechada ko'chaning narigi tomonidagi gilos daraxti ostida simyog'och chirog'idan o'zini pana qilib turgan odamni ko'rishgan. Bog'i Ahmadda biz bilan g'ijillashgan kimsani topishdi. Ammo guvohlar uni daraxt tagidagi odamga o'xshatishganiga qaramay, qotil ekani isbotlanmadi. Jinoyat sodir etilgan vaqtda boshqa joyda bo'lgani hamda hovlidagi izlarning mos kelmasligini uni qamoqdan qutqarib qoldi. Gumonlar soni oshib ketaverdi. Ularni ikki guruhga ajrataman va qanchalik gumonda ekanligini shunga qarab belgilayman. Bu qanday guruhlar? Bir vaqtlar odam ko'zli sigirni so'yganimni eshitganlar va o'tmishimdagi sirli voqeadan bexabarlar. Agar Zarinaning qo'lida sigirni so'yganim tasvirlangan surat bo'lmaganida, bunday guruhlarga ajratish xayolimga ham kirmasdi. Pochasini dastidan alamzadaga aylangan yigit, Bog'i Ahmad oldida biz bilan g'ijilashgan mast kabilar talabaligimda boshimga qop kiydirib, sigir so'yganimni qayoqdan bilishadi. Ikkinchi guruhdagilarni hisobdan chiqarib tashlagim keldi. Ularga surat, dalil, xo'sh, u holda birinchi guruhdagilar kimlar degan savol tug'ildi. O'tmishimdan xabardorlar deb javob beraman. Sirimni marhum ko'rsatoshim va xotinim Arofat bilar ekan. Faqat ikkovi bilan cheklanamanmi? Ularning og'zi talabalikdagi sirim bobida necha marta qimirlagan ekan. Kimlar eshitmagan boshimga qop kiyib borib telbarastomning uyida g'aroyib sigirni so'yganimni. Suratni dalil qilib izlanar ekanman. Qotilni topishim uchun necha yil kerak? Shu o'rinda ikkinchi xotinim Mahliyo bilan orani qanday ochiq qilganimni yozay. Zarina o'lgan hovli yaqinidan mashinamda o'tib ketayotganimda svetoforning qizil chirog'i yondi-yu to'xtadim. O'ng tomonimdagi ko'cha o'ziga ohangrabodek tortish bilan birga mudhish voqea yuragimni ezardi. Zarina hayotligida shu atrofga yo'lim tushsa, qanchalik shoshilayotganimga qaramay, bir rovga kirmasam chidolmasdim. U menga o'g'il hadya qilmoqchi edi. Endi esa o'z vujudida o'g'limni ham olib ketgan armonli ayolga aylanib, battar mutassir etdi. Eh, bevafo dunyo. Shu payt ko'chaga qaradim. Yo'lakda shundoqqina svetofor yonida odimlayotgan yigitga ko'zim tushdi. Tanish edi u. Juda-juda tanish. Agar Zarina yashagan ko'chaga burilsa, meni lol qoldirgan bo'lardi. U burildi. Ha, burildi. Kim deysizmi? Mahliyoning ammasini o'g'li. Armiyadan kelib, universitetga o'tdi. Har zamonda uyga kelib turadi degandi. Ismi Hoji Murodmi? Toji Murodmi edi? Men Zarina bilan yashagan ko'chada nima qilib yuribdi? Nahotki Mahliyo suyuqqast uyushtirgan bo'lib chiqsa. Jiyani shu atrofda izg'ir ekan, mening shubhalanishga haqqim yo'qmi? Turli shubhali xayollarga to'lib mashinani jonajon ko'chaga haydadim. Yigitni qo'rqitib yubormaslik uchun bir uyning darvozasi yonida to'xtadim. Yigit xila nari borgach ortiga qarab olib, ko'chaning so'l tomoniga o'tdi. Zarina yashagan hovlisining darvozasi tagidan o'tishga qo'rqdimi deyman. Biroq baribir mendan qutula olmaydi. Guvohim ikki ko'zim. Mahliyoning jiyani Zarinaning ko'chasida yuribdi. Bundan chiqdi avval ham kelgan. Qo'shilar o'sha tunda gilos tagida ko'rgan yigit shu bo'lsa ne ajab. Ko'p kutmadim. Yigit giloslar tagidan o'tayotib ko'chaning narigi tarafiga Zarina yashagan hovliga qarab qo'ydi. Ko'zdan yo'qotmaslik uchun mashinamni oldinga haydadim. Yigit 300-400 qadamlardan so'ng chapdagi tor ko'chaga qayrildi. Muyulishda ham orqasiga qaraganini ko'rdim. Mashinamni katta ko'chada qoldirib, esidan piyoda tushdim. Tutun o'rlayotgan xazon uyimidan burilib hovliga kirdi. Hatto eshikni taqillatib ham o'tirmadi. Ortidan borganimda bir parcha tomorqada ham xazon uyimi tutamoqda. Hovli sahnida 35 yoshlardagi odmi kiyingan xotin kir yuvmoqda edi.